Avvalgi pasporti qaysi rangda edi? A. Qizil rangda, B. Ko'k rangda, C. Kulrang. Alisher aka, o'zizdan haligi savollardan bitta bering, so'rashyapti-da. Bo'ldi, tuyib beraman. Doktor nima ish qiladi? A. Qassob, B. Sartarosh, Y. Moshina purish, L. Daraxt ekadi. Ronaldoni ismi nima? A. Bakal, Y. Sardor, D. Doston, S. Tennis. Qishda nima yog'adi? A. Baqal, D. Qozon kabob, Y. Lag'mon, D. Limon. Samolyot qayerda uchadi? A. Ariqda, L. Hammomda, B. Saunada, L. Botinkada. Oxirgi savol. Uy nimada quriladi? A. Kartoshkada, B. Сливочный масло da, L. Cho'michda, B. Баклажка da. Agar mana shunaqa savollar kerak bo'ladigan bo'lsa, men rosa ko'pgina gapirib olaveraman. Qozonni nimaga ishlatadi? N belgi ishqalagan.